Assalomu alaykum Sportuz sayti kuzatuvchilari. Ayni damda biz Do'stlikda terma jamoalar markazida bo'lib turibmiz. Birozdan so'ng Temur Kapadze boshchiligidagi O'zbekiston U23 terma jamoasining mashg'uloti start oladi. O'zbekiston U23 terma jamoasi 6-chi kuni xorij yig'iniga jo'nab ketadi va u yerda Xitoyga qarshi ikkita o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Undan so'ng esa terma jamoamizning Osiyo Kubogidagi ishtirokini tomosha qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Kecha yig'ilgandik. Bugundan mashg'ulotlarni boshlaymiz. Xudo xolasa Osiyo Kubogiga mos qoldi. Jamoamiz kayfiyat a'lo darajada. Yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz xudo xolasa. Ularsiz ham zivorlarda bo'lmoqdamiz. Ular kelsa yaxshi bo'ladi bizga. Har taraflama kelmasa ham boshqa bolalar ham bor xudo xolasa harakat qilamiz. Alaniyada o'sha o'yin amaliyotisiz qolgandingiz. Hozir Nefsiga qaytdingiz. Asosiy tarkibda harakat qilyapsiz. Nefsida kirish ketish qanchalik oson bo'ldi? Kirish ketish osonroq bo'lyapti chunki o'zimizni tanishlar ko'proq O'zbekistondan yig'ilgan futbolchilar, mahalliy futbolchilar ko'proq, shunga hamma birinchi tushungan holda, shuning uchun osonroq bo'lyapti kirish ketish. Neftchida sal boshqacha pozitsiyada o'ynayapsan, hujumchi ortida, qanotda. Biz Nasafda asosan sizni shu markaziy hujumda ko'radik, ko'proq gol urardingiz. Ne, Neftchida sxema boshqacharoq, ikkita hujumchi bilan o'ynaydi. O'shaning ikkita hujumchi bilan o'ynayotgan shunaqa ko'ringandir balki.
ikkita hujumchi bilan o'ynaymiz. Osiyo Kubogidagi asosiy maqsad nima? Davolsa asosiy maqsad shu Osiyo chempioni bo'lish, Olimpiadaga yo'llanma olish. To'plar bo'lishga maqsad qilyapsiz? Na, endi u birinchi o'rinda jamoani manfaati bo'lishi kerak. Xudo xolasa qolgani o'zi kelaveradi chempion bo'lsa. Спиной головой крутим, головой крутим. Спиной, спиной, Руслан, спиной, спиной, спиной. И поменялись местами, браво. Булька, только правый шагаем, только правый шагаем. Здесь высокое поднимание. Да, высокое поднимание. Пробежечка, поменялись. Браво. Русская легким бегом, ройким бегом, легким бегом. Еще раз правый, Рус. Еще раз правый. И опять высокое поднимание. Поменялись. И захлестики пошли, захлестики, захлестки, пятки. Ягодичные поднимаем. Поменялись, браво. Захлёстики пошли, захлёстики, захлёстики. Поменялись. Бурка, боком шагаем, пошли, боком шагаем, боком шагаем, боком шагаем. И приводящие пошли, приводящие, амплитудные, высокие. Поменялись. Пешочком чуть-чуть тянемся, давай, тянемся, пешочком, тянемся, тянемся, пешочком. Ускорение и на школу, ребят, и на школу, и на школу. Я иду, иду.